chempionatda qatnashmaydi degan ma'lumotlar ko'payib ketgan yo'q. Bular tasdiqini topgani yo'q. Nevchi bu arada hujumda va mana golli imkoniyat va o'sha gol kiritildi. Farg'onaliklar Farg'ona derbisida uchrashyapti Yaypan shaharchasida va bu derbida Nevchi gol urdi. Chap oyoqda tepadi Sharof. Zarba 2-0 Nevchi g'alabani mustahkamladi. Va mana shunday nishonlashga qaror qildi golni Sharof Muhiddinov.